Voy, bu nima? Sizga Katyadan xabar keldi, ochib ko'ring-chi. Bu nima ahvol? Tilini ham chiqarib turishini-chi, Petya. Bular so'zlar o'rnida ishlatiladigan smaylar. Qarang, Katya sizga kayfiyati yaxshiligini yozyapti. Mana yana sizga yana tilini ko'rsatyapti. Javob yozamizmi? Albatta. Xo'sh, qayerda bu smaylar? Ha. Ha. Bujon, nega menga tilingizni chiqaryapsiz? Ha, o'zingchi? U o'zi birinchi boshladi. Endi yozmayman, qo'ng'iroq ham qilmayman, faqat belgilar chizaman. Aytgancha, yo'l xizmatchilariga buni olib tashlash vaqti keldi. Mana shunday suv tomchilayapti ta'mirlash kerak. Mana, bo'yapsin. Daraxtlar sug'orilsin. Qani ko'raylik-chi, bu smaylar qanday ishlar ekan? Juda issiq. Ko'lga qaydaymizmi? Turbozavrlar olg'a! Nima bo'ldi? Toshda qandaydir rasmli belgilar. Kecha bu yerda hech narsa yo'q edi. Balki xat bo'lsa kerak. Xatda yerni chopib yumshatish kerakligi yozilgandir. Ha, nima? Balki kimdir biz yerni yumshatib, toshlardan yo'lni tozalashimizni xohlayotgandir. Kimdir deganingiz kim o'zi? Mana uning imzosi. Buzilgan gantellar. Menimcha u birorta pahlavon bo'lsa kerak, bizni qo'limizdan bu ishlar kelmaydi deb o'ylayapti. Biz albatta uddalaymiz, qilamiz, ha? Endi bularni bir joyga to'plab yig'ishimiz kerak. Balki bularni ko'lga olib borarmiz, ha? Men u yerda cho'milardim. Men ham. Yana bitta xat. Yana sirli belgilar. Qo'lida kurak ushlab turgan odamcha rasmi. Qazimizmi? Buni istaysiz, supurgimi? Shu tomonga. Qaraylar, men bog'bon bo'ldim. Shoshma, ildizi yerga ko'miladi. Ana bo'ldi. Vazifa bajarildi. Sug'orishchi. Ana shunday. Berilgan vazifalar bajarildi, belgilar yordam berdi. Voy, buvimdan rasmli xabar keldi. Bu nima degani? Bu degani, egatlarni tozalashimiz kerak va imzo ikkita olcha. Demak, buzilgan gantellar, olchalar, balki ko'zoynak. Axir bu belgilar. Bu belgilar bizga tegishli emasdi va biz birovni ishini bajarib qo'ydik. Ha, bu jona. Voy, bu nima manzara? U yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Petya? Ha, dinozavrlarmi? Qani ko'ramiz. Qoyil, men
Men dünyadaki en zor darvozabonman. Oyun hali tükenmedi. Koptok xana. Qochib ketdi. Uni izlagan kim boradi endi? Darvozabon darvozani qoldirib ketishga haqqi yo'q. Koptogingizni men olib kelaman. Oy. Salom. Sen kimsan? Tabii ki yolimga kel. Bu yerga odam kelyapti. U yolg'iz emasdi. Turobozavrlar, yashirining. Salom bolalar. Ya. O'rmonda mashinalar juda g'alati. Bu yerda nima qilyapsizlar, a? Opamga qanday futbol o'ynash haqida tushuntiryapman. Tabiiyki ortimdan. Bu yerda hech qanaqa qiziq narsa yo'q ekan. Namuncha kelyapsan? Yura qol uyga. Hali veterinarga borishimiz ham kerak. Bo'ldi, ular ketishdi. Senga nima bo'ldi, Anki? Nima, sen Tobikka do'q qanchalik yoqib qolganini ko'rmadingmi deyman? Nega hayron bo'lasizlar? Axir barchangizdan ham eng chiroylisi o'zimman-ku. Shoshmanglar, men-chi? Mana qaranglar, qanotlarim, mushaklarim bor. Veterinarga bordingizmi? Tobik qani o'zi? Qochib ketdi. Qanaqasiga? Shaharda mototsiklni quvlab ketdi. Men ham ortidan yugurdim. Uni chaqirdim, u esa baribir qaytmadi. Uni topishimiz shart. Albatta sizlarga yordam beramiz. Bundan shubhangiz bo'lmasin. Nimadir bermoqchimisan, Tor? Shaharda ko'chalar ko'p-ku. Menimcha uni topish uchun tarqalib izlashimiz kerak. Sen haqsan. Turbozavrlar, olg'a! Bekni topa olmadik. Axir u yo'qolib qoladi-ku. U juda kichkina. Shahar esa juda ham katta. Eshityapsizlarmi? Ovozi pastdan eshitildi. Balki u quduqqa tushib ketgandir. Bulvator, yerni qazinglar. Anki, sen qurni ko'tarishing kerak bo'ladi. Trak, sen esa Tobikni ehtiyotkorlik bilan tortib olasan. To, sen esa yorug'lik tushishi uchun fonarlaringni yoq. Turbozavrlar olg'a! Bilan band. Men haqimda esa unutib qo'yishdi. Men ham ularni boshqarib turishni qoplayotgandirman balki. To'g'ri ko'tar. Ehtiyot bo'l. Mana shunday.
bo'lar ekan-ku. Diqqat, eslalik uchun suratga olaman. Kichik dinozavrning do'sti. To'xtash taqiqlanadi belgisi. Bu belgi turgan bo'lsa, mashinani qoldirish mumkin emas. Qolganlar qayerda? Axir hammaga tushuntirmoqchi edik. Hozir kelib qolishadi, kelmay qayerga ham borishardi. Yordam! Juda dahshatli ish bo'ldi. Qutqaringlar! Zer, nima bo'ldi o'zi? Tinchlik, tinchlik, tinchlik. Zer, nima gap o'zi? Aytmoqchi, do qayerda? Aytmoqchi bo'lsa o'zi. Uni o'g'irlashdi. U shaharga borganda, uni esa evakuatsiya qilishdi. Menimcha u mana bu belgi nimaligini bilmagan bo'lsa kerak. Uni oddiy mashina deb o'ylab olib ketishgan. Tinchlaninglar, har qanday muammoni ham hal qilish mumkin. Bizni olib borsang, turbozavrlar olg'a. Shoshma, traktni nima qilamiz? Robot hammani diqqatini tortadi-ku. Trak biz bilan boradi. Ishonaver, uni hech kim sezmaydi ham. Mana u yerda bir narsaga ko'zim tushgandi. Qo'yili. Do aynan qayerdaligini aniqlashimiz kerak. Zep. Uchyapman. Ha, mana qayerda ekansan? Seni zo'rqa topdim. Ko'tarishdi-yu, olib ketishdi. Nima qilay endi? Vahima qilma, do. Mening ikkinchi ismim super qutqaruvchi. So'z beraman, yaqinda ozodlikka chiqasan. Bizni hech kim ko'rmaydimi? Trakni qo'yib yuboramiz. Voy! Buncha qora bo'lmasa ya. Men doni topdim. U ikkinchi qavatda ekan. U turgan joyini oynasini sindiraman. To esa teshikdan chiqib oladi. Keyin esa uni sezdirmay olib chiqamiz. Xo'sh, qalay yoqdimi? U ikkinchi qavatdan qanday qilib tushadi? U yerda zina yo'q-ku. Bu o'xshamaydi. Bundan osoni bo'lmaydi. Bir narsa xayolimga keldi. Biz sirpanchiq yo'lakni joylashtirsak, dosh orqali tushib oladi. Mana qaranglar. Qo'yilma, qam reja. Trak do turgan joyning tomini bir qismini olib tashla. Anki, ularni chetga olasan, xalal bermasligi kerak. Tor, bo'l. Sizlar esa qumni tashiysizlar. Silliq sirpanchiq hosil bo'lishi kerak. Men nima qilaman? Bizni sezib qolishmasliklari uchun kuzatib turasan. U yerga kelishyapti. Ya, yana qurilish bo'lyaptimi? Doim kavlashgani kavlashgani. Qaziyni izlashadimi nima balo? U ketdimi? Tushsam bo'laveradimi endi? Do, tayyormisan? Ha. Tosh. Ha. Yaxshi. Chaproq. Edo, ro'q.
Endi esa devorni va tomni joyiga qo'yishimiz kerak. Yana sirpanchiqni ham buzamiz. Yaşasın uyuya. Sizlerin yordam ingisiz nima qilishni ham bilmasdim dostlar. Dostlar aynan noqishliklarda yordam berish uchun ham kerak-da. Lekin kelasi safar mana bu belgi ostida to'xtama. Bu qanaqa belgi o'zi? Obbo, senga yo'l qoidalarini o'rgatmasam bo'lmaydi. Osmonda uchish uchun qoidalarning keragi yo'q. Voy! Balık tutamız. Buvum balık şorba pişirib beradi. İkili kopçanı paqqos şiraman. Ha ha. Avval balık tutib ol. Albatta tutaman. Sendan ko'p tutaman, ko'rasan. Buni hali ko'ramiz. Bu nima bo'ldi? Atrof chiqindiga to'la. Nega yig'ishtirib ketishmabdi? Bu juda yomon. Yura qol, boshqa joy topamiz. Yo'q. Shunday qoldirib ketish yaxshi ish emas. Atrof muhitni tozalashimiz kerak. Ha, shundaydi. Juda chiqindi ko'p-ku. Juma kunigacha ham tozalab bo'la olmaymiz. Bizga kim yordam berishini bilaman. O, salom. Baliq ovdan qaytyapsizmi? Ammo baliq tutolmabsizlar-da. Hali baliq ovlashga ulgurmadik. O yerda chiqindi ko'p ekan, dahshat. Hammasini tozalashga qaror qildik. Lekin bizga yordam kerak. Mashinangiz tayyor. Yordamchilarni yoniga ketdik. 32, 33, 34, 35. Oy, 35 ta. Seni navbating turak. 1, 2, 5, 45. Men yutdim. Qanaqa sanayapsan? Bu g'urromlik-ku. Bilganimcha sanayapman-da. 2 kara 2 necha bo'ladi? Adashmasam 7 yoki 8. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Bu ko'ryapsanmi? Bu atayin qilmagan. Hammaga salom. Sizlarning yordamingiz kerak. Suv bo'yiga borgandik. U yerda esa ana bo'lmasam. Voy. Buni albatta uddalaymiz. Chiqindilar biologik chiriydigan va chirimaydigan turga bo'linadi. Bu chiriydigan chiqindi. Bunisi esa yo'q. Ikkisini bir-biridan ajratish kerak. Bio nima? Biochiruvchi. Bu degani vaqt o'tgach yo'qolib ketadigan chiqindi degani. Uni terib, ko'mib tashlash kerak. Qolganini esa chiqindi idishiga olib borish kerak. Trak, sen plastiklarni hamda shisha idishlarni to'playsan. Bo'l, sen esa qolganini yig'asan. Aha. Tor, sen chuqur kavlaysan. Keyin esa anki ikkingiz chiqindini ko'masizlar. Zer, sen esa bizni yuqoridan turib boshqarasan. Men-chi? Men nima qilaman? Tor va Ankiga chiqindini ko'mgan joyimizni tekislashiga yordamlashasan. Turbozavrlar, olg'a! Bo'la qol! Bu yerda chaproqda yana bittasi bor. Menga ham gul beringlar. G'ildiraklarimni izi juda chiroyli. Ha,
Ana bo'ldi. Endi esa bu ma'naviy xazinalarni chiqindi idishiga olib boradi. Unutma, plastik va shisha idishlarni alohida idishlarga solasan. Turak, qayerda? Juda yaxshi ishladik. Endi esa baliq ovlaymiz. Baliqni kemasiz ovlash mumkinmi? Turak, sen de xosan. Bu kema uchun 1, 2, 5, 7, 25.500 ta idishlar katta. Endi ko'ramiz, kim nechta baliq tuta olar ekan. Nima demoqchiligingni tushundim. Kecha juda yaxshi ish qildik. Endi atrof juda chiroyli. Balki kimdir yana atrofni chiqindiga to'ldirsa-chi? Xavotirlanmang. Hava kuzatuvchisi kuzatadi va signal berib turadi. Keyin esa trak mana bunday qiladi. Qani trak? Xullas ko'rganingizdek mana shunday bo'ladi. To'g'ri. Bugun namoyishning oxirgi kuni-ku. Sen ham bu multfilmni tomosha qilmoqchi eding. Yo'q, Petya. Biz kinoga bormaymiz. Nima uchun, Katya? Voy! Shuning uchun biz uni yolg'iz tashlab keta olmaymiz. Hammaga salom. Bolalar, nega bu yerda o'tiribsizlar? Biz sizlarni rosa kutdik. Bu jonim tish doktoriga ketayotib, bizga Ipolitga qarab turishimizni tayinladi. Shuning uchun uyda shoppayib o'tirishimiz kerak. Unga e'tibor berma. U kinoga borgisi kelayotgandi. Shuning uchun hamma gizohlarni to'kib sochyapti. O'zingizga boshqa biroq qolib tursa bo'lmaydimi? Kim? Masalan, men. Men kichkintoyni bilaman, u menga o'rgangan. Unday bo'lsa, bir necha soatga yo'qligimizni sezdirmay tura olasanmi? Biz tezda qaytamiz. Ipolit. Ipolit. Ой. Bu nimasi? Nimalar bo'lyapti? Bolalar, berkinmasangiz ham bo'ladi. Jahlim chiqqani yo'q, topingizni oling. Ipolit. Voy. Seni ko'rib qolishlari mumkin-ku? Men bolani eplolmay qoldim, u yo'qolib qoldi. Nima? Faqat vahima qilma. Do'q qolgan turbosavrlarni yordamga chaqir. Ipolit uzoqqa ketmagan bo'lishi kerak. Voy. Hey. Hey. U hech qayerda yo'q. Balki uyga berkinib olgandir. Bo'y, biz uyni hamma joyini qaradik. Aqlim bovar qilmaydi, qayerga ketdi? Ipolit Nora xolaning mashinasida ketdi. Shoshmay tur, Ipolit. Biz ularga yetib olamiz. Biz uni qayerga ketayotganini ham bilmaymiz-ku. Demak, bo'linishimizga to'g'ri keladi. Trak, ularni topishda yordam bera olasanmi? Hoziroq o'rmonga qaytishing darkor. Hamma qiziqarli voqealar mensiz bo'ladi. Sen ham shu yerda qolasan. Biz Ipolitni topib kelgunimizcha bu ham qaytib kelishi mumkin. Ha. Turbozavrlar olg'a. Huh?
Nega to'xtating, to'r? Yo'l yopiq ekan, u bu yerdan o'tmagani aniq. Hoy. Ana xolos. Endi g'ildiraklarni almashtirishimga to'g'ri keladi. Yatgan mashina-ku. Biz ularga mashina bilan ipalitni olib borsak, juda xursand bo'lib ketishadi. Salom. Biz mashina bilan ipalitni topdik. Voy. Mashinani joyga qaytarishingizga to'g'ri keladi. Teshirgan g'ildirakni ham almashtirib qo'ying. Ha, mashinamni g'ildiragini almashtirishim kerak. Endi hojat qolmabdi. Alo, mashinamni o'g'irlab ketishibdi. Voy, o'g'irlashmagan ekan. Hatto g'ildiraklari ham joyida. Mo'jizani qarang-a. Afsus, anchadan beri yomg'ir yog'mayapti. Gullar ham so'lib qolyapti. Bujon, bulutlarni qarang. Yomg'ir yog'ishi aniq. Oho! Shunchaki yomg'ir yog'maydi. Haqiqiy jala quysa kerak. Petya, Katya, darhol uyga kiringlar. Avval hamma olmalarni terib olishim kerak. Na, haqsan. Mana ketyapman. Nima bo'ldi? Mamma qoldiroq oddiy bir ovoz-ku, undan qo'rqish kerak emas. Lekin chaqmoq esa bu umuman boshqa narsa. Chunki chaqmoq boshqarib bo'lmaydigan elektr energiyasi. U yong'in keltirib chiqarishi yoki odamlarga zarar yetkazishi mumkin. Buni darsda o'rganganmiz. Nazarimda yomg'ir to'xtaganga o'xshaydi, yuraylanamiz. To'xta, adashmasam o'rmonda nimadir yonayotganga o'xshaydi. Qani? Ana qara, shu atrofga chaqmoq tushgan edi. Bujon, o'rmon yonyapti. Hoziroq o't o'chiruvchilarga qo'ng'iroq qilaman. O't o'chiruvchilar kelgunigacha yong'inni to'xtatishga harakat qilishimiz kerak. To'g'ri aytasan, lekin o'zimiz o'talay olarmikimiz? Shuning uchun hamma umidimiz do'stlarimizdan-da. Yong'inni o'chirishda bizga yordamingiz kerak. Bu juda qiyin topshiriq. Ha, qiyin, lekin biz uddasidan chiqamiz. Mana bu yerda ko'l bor. Ariqni mana bunday qazib, uni suv bilan to'ldirsak, olov narigi tarafga o'tib ketmaydi. Sen rejang ish bermay qolsa-chi? Olov shaharga yaqinlashib qolishi mumkin. Odamlarni ogohlantirish kerak. Siz dov bilan birga qo'shnilarni ogohlantiring, evakuatsiya qilish kerak bo'lsa tayyor turishsin. Biz esa ariq qazishni boshlaymiz. Turbazavrlar urg'i! Torbul, sizlar ariq qazishni boshlang. Sen bu tarafdan, sen esa narigi tarafdan. Thank you.
yerini kurgan şahşabalar ko'p ekan. Agar birortasiga olov uchquni tushsa bormi? Trak, kurgan şahşabalarni yiqib chiq. Anki, sen yog'ochlarni olovdan uzoqroqqa olib o't. Men nima qilay? Sen esa yuqoridan olov qaysi tarafga qarab ketayotganini kuzat. Şamol biz tarafga qarab esyapti. Olov juda yaqin. Shimoliy sharqda. Qayerda deding? Trek chalma. Rahmat, Katya. Har ehtimolga qarshi kerakli buyumlarni tayyorlab qo'yaman. Biz eng kerakli narsalarni tayyorlab qo'ydik. Demak, yolg'on degan. Men hali olmalarimni terishga ham ulgurmaganman. Mayli. Nima ham qilardim? Sen esa hammani ogohlantirib yuribsan, barakalla. Barakalla qizaloq. Yashavar. Bu har ehtimolga qarshi yong'inni o'chirishga ulgurishimiz ham mumkin. Biz uddaladik. Chunki biz bir jamoamiz. Do'stlar jamoasi. Qanday tasvirlar? Qanday ajoyib tasvirlar? Olov, tutun, hammangiz ariq qaziyapsiz. Ha? Faqat men yetishmayapman. Ha, axir sen suratga olayotganding. Ha, shunaqa. Ana o't o'chiruvchilar keldi. Hozir olovni o'chirib qo'yishadi. Ulgurishim kerak. Ha, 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 ha,